kimyoviy bog'lanish 42 test kristal panjaralari bir xil bo'lgan moddalar keltirilgan qatorni ko'rsating Xo'p, a variantni tahlil qilib chiqamiz birinchi a variantda natriy sulfat berilgan demak natriy sulfat ion kristal panjarali tuz modda natriy sulfat demak natriy 2SO4 formulaga ega vodorod vodorod molekulyar kristal panjarali demak molekulyar vodorod sulfidi ham molekulyar kristal panjarali bu yerda demak a variant xato bo'ldi vodorod demak h ikki vodorod sulfid h ikki s b varianti tahlil qilib chiqamiz ammiak berilgan n ash uch molekulyar kristal panjarali demak molekulyar kristal panjarali keyingisi kaliy sulfidi berilgan kaliy ikki s bu tuz modda ion kristal panjarali vodorod berilgan vodorod molekulyar kristal panjarali bu ham to'g'ri kelmadi. C variant natriy fosfat berilgan tuz modda bu natriy fosfat natriy 3 po 4 ion kristal panjarali ion kristal panjarali vodorod berilgan molekulyar kristal panjarali va kislorod berilgan molekulyar kristal panjarali bu ham to'g'ri kelmadi d variant qoldi litiy ftarid berilgan litiy ftarid tuz bu ion kristal panjara ion kristal panjara natriy fosfat natriy 3PO4 bu ham tuz ion kristal panjara sariq qon tuzi sariq qon tuzi demak kaliy 4 temir sian 6 tuz modda İyon, Demek, kalitur, temir, sen, bu ham ion kristal panjarali emk kali to'rt temir san olti bu sariq qon tuzi ion kristal panjarali d javob to'g'ri bo'ladi demak d javob olishimiz kerak